Xo'p, assalomu alaykum jigarlar, Anjon mashina bozoridan toppa to'g'ri topdingiz. Kobaltlarni syomka qilishni boshladik inshaalloh. Kam gapiramiz, har doimgidek tez-tez ma'lumot berishga harakat qilamiz. Sizlardan bittadan like, podpiska, qo'llab-quvvatlab fikrlaringizni kommentariyaga yozib tursanglar inshaalloh biz sizlar uchun xizmatda. Yili yangi eski aralashtirib olaveramiz iloji boricha. Aka, bu sizdan emasmi, Kobalt? Ma'lumot bersak bo'ladimi? Ha, ha, bering. Yili qanaqa aka buni? 2014. 2014 yilgi Kobalt. Mokri asfalt. 1 €. 1 €. Aka, kraskasi nima deyapti buni? 25-30%. 20-30% bor. Benzin gazga yuradi aka? Ha, motorda hadovoyda ishi bormi, yo'qmi? Garovkada ishi yo'q. Yurgan nattiga? Yurgan 280 000. 280 000 yurdi. Nechta pul aytyapsiz aka? Puliga 7600. 7600 aytilyapti. Naqd bo'lib bo'lsa tushib berasiz aka. Variant barteringiz bormi, yo'qmi? Barter bor, variant yo'q. Bank qilib beraveramiz. Barter qizig'i yo'qmi? GM bo'lsa bo'ldi. GM bo'lsa bo'ldi. Damas, Matiz, Tiv bo'laveradi. Kelishilaveradi. Nomeringizni aytingchi aka. 97 lik 473 1544 1544. Bunimiz mexanika avtomatmi? Nasıl? Karobkasimi yo mexanika? Mexanika. ABS-lari bor edi-na bu? ABS yo'q. 1 €. ABS yo'q. Konsenneri bor. Xo'p, ichki holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Mashinamiz eshiklari shunka. Xo'p, polik, chixol, bar ko'raverasizlar mana ichki holatlarini. Mabodoga qiziqib qolsanglar, aloqaga chiqib ko'raverasizlar shunday. Xo'p, qani zapasga kulish, damkrat, pol holatlari yaxshi. Ma'lumot berdik, yoqsa akaga aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Aka, savdingizni bersin-a. Voy, oq kimdan aka? Buni yili qanaqa aka? 14 bu ham. Bu ham 14, oppoq. Kraska bormi aka bunda? 40% bor. 40% bor. Xo'p, bu ham ashim bilan bir xilmi? 1 € bo'lyaptimi? Bu yo'q, 2 bu. Buimiz ABS konditsioner bor. 2 ABS konditsionerlarimiz bor. Ishlaydi aka? Konditsioner ishlamaydi. Ishlatsa ishlaydimi? Ha, ishlatsa. Shuni ham aytib qo'ygan yaxshi-da. Zapravka qilish ishlaydi. Qancha yurdi bu? 229 000. 229 000 yurdi. Bu ham gaz benzinga yuradi aka. Ha, gaz. To'g'rida hadovoyda ishi bormi, yo'qmi? Nechta pul aytyapsizlar bunga aka? Buni 7,5 aytyapmiz. 7,5. Naqd puliga bo'lsa qaytarib o'tamiz, kami bor. Kami bor. Variant barter? Mana shu barter bank bor, variant yo'q. Barterga o'ylanib ko'raverasizlar, kelishilgan holatda olinaveradi mashinamiz. Nomerni aytib qo'ying aka. 97 lik 473 1544 1544 bir qator ko'rsatib qo'yamiz do'stlar. Oq rangdagi Kobaltimiz, ikkinchi paysa deyapti. ABS konditsioner hamma yo'g'i bor. Balon holatlari 50% bor. Xo'p, ichki holati ko'raverasizlar, linolim qilinmagan, chixol taqilgan, bar poliglar tashlangan. Xo'p, bir qator orqasini ham ko'rsatib qo'yaman. Ha, mol orqasini ochib qo'yingda aka. Orqasini ochib qo'yingda mol. Orqasini bossam ochilmadi. Xo'p, gaz balonlarimiz turibdi, do'stlar. Temir, metan gaz balonlarimiz joyida, qani zapasga kulish damkratlar bor, ha? Turibdi mana pol holatlari. Yoqoq ko'p gapirib, tillar ham aylanib yo'qolyapti. Yoqib qolsa aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Uka, savdingizni bersin. Motor ochilmagan-a, savdingizni bersin. Uka, naqd pulga minarmanga arzonroq qilib bering. Navbatdagimiz, yili qanaqa buni? 13 aka bu. 13, bunimizda ABS bor ekan. ABS ikkinchi paysa konditsioneri bor. Qancha yuribdi bu? 426. 426 000 yurgan. To'rtta yangi balon qo'yibsizlar. Kraska bormi, yo'qmi? Kraska 3 ta detalda. 3 ta detalda bor. Nech pul so'rayapmiz bunga? Bunga ham 7,5 jin ekanlar. 7,5 000 naqd pulga tushib berasizlar-a? Pokoleniya Trabant bor ekan kattasi. 4-chi pokoleniya, hech chiqmaydi yonda. Yo'q, pokoleniya nechinchi yil bilmadim, 4 o'xshayapti pokoleniyasi. Xo'p, nomerni bering bunga. Xo'p. 91 91 lik 062 062
48 28. 48 28 ko'ra olasizlar. 14 abi ham. 14-yil. 13mi bu? 14 deb vardiga boshida adashmasam. 13. Ha, biz kansiner hamma yo'q o'tirib ishlaydi deb aytib o'tyapdikamiz. Ichki holatlarini ko'ra olasizlar. Polik tashlangan bar. Yoqib qolsa mabodoga aloqaga chiqib o'raverasizlar. Xo'p, gaz balonlari, zapaskalari, kulish damkrat hamma yo'q o'tiribdi joyida. Qiziqsanglar chiqib o'raverasizlar aloqaga. Nomerni qo'ydik-a? Qo'ydik. Xo'p, savdoingiz bo'lsin aka. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Kobaltlarni olishdi. Buni qo'ydikmi, qo'ymadikmi, hozir ko'ramiz bir qator. Aka, bu sizdanmi? Ma'lumot bersak bo'lami? Pulni yana bilib qo'yay o'zim. 13 7300. Kraskasi? Bor, 30. Aka, savdoingizni bersin. Sotdasing. Qani napalon? Buni maqtaganim bilan opa qanaqa qilib yedi? Qayerdan topib yedi buni? Mana. Ha? Ko'raylikchi. Qayerdan topib yedi buni? Maqtadim mana. Zo'r deyapsiz, lekin yebkar. Nomlarimni yozib qo'yasiz. Qo'ying, yosh ekansiz. Nomeringizni yozib qo'ysam, boshqalar telefon qilib o'rnamasin. Sizdanmagi? Aka, savdo bo'lmayaptimi bobodan? Savdo qilinyaptimi? Ma'lumot berib qo'ysam bo'lami ozgina? Yili qanaqa aka? 16. Diskalarni ko'ryapsizlar mana. 300 ming yurgan. Xo'p. Gaz benzin yuradi mashinamiz. Kraska qanaqa aka? 30% kraskasi bor. Xo'p, bunimizda aka hozir konteyneri bor. ABS-lari bor. Nechta so'rayapsiz aka? 8200 so'rayapsiz, necha tushib beramiz. Yili necha dedingiz? 16. 16-yilgi. Kam chiqyapti aka 16-larchi? 20, 24-gacha 13, 14 chiqyapti-da. 16 dan toping, 16 dan toping, istab topa olmayotdim-da. 16 mana, akras. Aka, necha pul aytyapsiz dedingiz? 8200 aytyapsiz, kam bo'lar. 8200 aytilyapti. Shtirga bo'lsa kamaytirib berasiz. Mabodo variant barterlar bormi, yo'qmi aka sizda? Barter, mashinaga qarab barterlar. Mashinaga qarab kelishlaveradi. Nomeringizni bering, keyin mashinani ko'rsatib qo'ying. 33-625-20-25. 33-lik 625-20-25, u orqani ochib qo'ysin-da, keyin bir qator ko'rsatib qo'yaman. Motor holatlarini ko'rdinglar, 30% kraska bor. 16-yilgi Cobalt. To'g'risi, anchadan beri 16-yilgi Cobalt o'zim istab ham ko'rganman, chunki so'raganlar bor edi. Bitta chiqdi mana hozir. Yo'qib qolsa mabodo aloqaga chiqaverasizlar. Gaz balonlari bor. Zapaskasi yo'q. Xo'p. Holati yaxshi. Akajon, savdoingizni bersin-a. Xo'p. Haqiqiy minarman dehqonlar chiqib oladi. Yo'lida qilib bering aka. Beramiz, yo'lida qilib beramiz. Siz orqali chiqsa. Xo'p, savdoingizni bersin aka. Ko'raverasizlar mana shuni istarali bo'lib turibdi. 16-yilgi. Xo'p, davom etamiz do'stlar. U ora-chirada kobotlar turibdi. Teşir, nima surishtirib ruxsat berganligini qo'yib ketaveramiz. Kimdan ekan? Sizlardan emasmi aka? Sizdan emasmi? Sizdan emaki? Reklamaga sotildi o'sha. Bilmayman. Necha pulga sotilib ketdi, Hojdog'a? Qanchaga sotildi? $2014 do'stlar, bugun yangi so'raganlarga narxini aytib boramiz. 12200 shunaqa kami bor deyapdi. 12600 12600 degani ham bor yangilari. 14-yilgi kraska qanaqa aka bunda? Kraskasi. Kraskasi kapotda bor. 2 lok kirilda deb ketdi. Kapotda bor, 2 lok kirilda petno deb aytib o'tilyapti. Xo'p, yurganicha aka? 277. 277 yurgan. Bunimizda hozir ABS konteynerlari bor. Bir qator ko'rib boramiz o'zimiz. ABS-lari turibdi, konteynerlari turibdi. Konteynerlari. Ertalabdan beri jar olib, to'g'risi tillar ham aylanmay qolyapti, sakka diskada. Gaz benzin yuradi aka bu, a? Chotgan mashina. Nechta pul so'rayapsiz? 8300 chekami bu. 8300 shtirga kamaytirib beraman, deyapti. Aka, orqani ochib qo'ying, bitta ko'rsatib qo'yadi. Ichki holatlarini. Mashinamiz avtomatda, chixol, bar, polik tashlangan mana do'stlar.
ko'ra olasizlar. O, bagajini ochib qo'ying aka. Hep mononik sotaylar aka, ko'rasiz, vazirlashini. Oladigan odam aka kutadi, qaraydi, yapishadi. Nasb degan joyi bor aka. Bir qator ko'rsatib qo'ysak aka, nima deydi? Mashinangiz daif aka. Hozir do'stlar, ammo mashina o'ta tiniq ekan bor. Sakka diskalarni qo'ygan. 4 ta yangi balonlar qo'yilgan. Orqa holatlarini ham ko'raverasizlar. Hozir orqani ko'rsatib qo'ysam qichasgan. Qiynamay aka. Qiynamay qoring. Xo'p. Xo'p do'stlar. Ochib qo'yamiz desak, ochilmayapti-da. Xo'p do'stlar, gaz balonlarimiz joyida. Ichi uzoqib ketdi. Kulish damkira, zapasga hamma yo'q joyida. Xo'p. Aka, qiziqqanlarga nomerni aytib qo'yaylik. 99lik 20 66 62. Sodingizni bersin akajon. Xo'p, davom etamiz. Nexialar olib oldim, qo'shib qo'yayman buni. Bu xaridorlar turgan ekan, o'tiruvdim-da. Yili qanaqa buni aka? 15 lyuks kondisioner, shumka, Lacetti Sedina. 15 lyuks kondisioner, mashinamiz shumkada. Kraskachi? Kraskasi bormi? Kraskasi 2 eshik. Bizlarimizga bir olib qo'ying. Qanday chiqadi bu? 277 ming yurgan. 2 eshik kraska o'ng tomonda. 2 eshikda kraska, ichiga o'tgan o'tmagan? O'tmagan. Benzin gazga yuradi bu ham aka. Nech pul aytyapsiz? Buni 5800 dan kichik tushib beraman. 5800 pulini naqd bo'lsa, muomalani zo'r qilsa tushasiz. Variant bor derdi bunga. 1-2 oyga variant qila olamiz, yamidan ko'proq bo'lsa. Nomerni aytib qo'ying menga. 99lik 020 66 62. Mana shamolda chiqsa ovozini olib bo'ladi-da senga, baqiryapman aka. Qiqira. Sizlar nomer chiqarganinglar yaxshi o'zi, tagiga yozibchi. Men chiqaryapman mana shuni. Ha. Xo'p, ichki holatlari. Hali beri ko'rmadim. Men o'zim chiqaryapman. Montajda to'g'ri 1 soat vaqtingiz ketadi, lekin o'zim ham bunday qayta-qayta eshityapman-da birorta nomerlarni. Rasxoti yo'q ha motordagi. 1.5 ma ko'ryapsizlar, konditsionerlar ham yo'q ishlaydi deb aytib o'tyapti. Yoqib bo'lsa chiqib olasizlar. Aka, savdingizni bersin ha. Yo'q, buni ham bitta orqasi. Bo'ldi, bo'ldi aka, bir qator. Orqasini ko'rsatib qo'yaydi mana shuni ham. Xo'p, orqa holatlari do'stlar, gaz balon, zapas, kulish damkirat hamma yo'q joyida ekan. Yo'qsa aloqaga chiqib olasizlar. Xo'p, bu yerda 23imiz turibdi. Xo'p. Bu shaharda bo'ldi akajon, 23. Qancha yurdi bu? 26. 26 ming yurdi. Bu mexanikami, avtomatmi? Avtomat. ABS kondisionerlar turibdi, hamma yo'q. Qancha yurdi dedingiz? 90? 26. Ha, 26 ming yur. Kraska bormi, yo'qmi? Yo'q, yo'q. Yomg'ir boshlayapti. Kraskasi yo'q, top-toza. Gaz benzin yuryapti aka. Qanday ko'raring? Nech pul aytyapsiz aka buni? Puli. Yopib qo'yibdi buni. Eshit, yopib qo'yibdi deyman. Nima bilan qatta ketdi? Shu yerda endi qancha dedingiz pulini? 2300 ga aytib beraman. 2300 ga aytib beraman. Krediti bormi buni? Yo'q, naqd. Narxi yo'q. Qanaqa adashyapsiz hozir? 12300 ga aytib beramiz. 12300 deyapsiz. Kami bor. Kichcha aytib beraman. Deyolar batran qila olaman. Nexa bo'lsa, Damas, Matiz. Barter bo'ladi Deo'ga, Damas, Matiz farqi yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 1lik 91lik 610 610 05 05 60 60 to'g'rimi? Aloqaga chiqib olasizlar. Oldim, olib kelyapti ana shundan. Qaysini aytyapsiz? Molimi? Olib oldim uni. Ha. Men 13 ta bering. Shunaqa gaplar yo'q. Keling, olib qo'ying. Maxfiy qo'yib qo'ying. 2013 yilgi Cobalt'imiz. Kraska bormi unda, yo'qmi?
Kiraske petno var 2 dona. Kiraske 2 dona petno var. Gaz benzin yuradı? Yuradı. Bunumuz prastoy, ABS kanserleri var mı? Prastoy. Kaç yurt dediniz? 869.000. 869.000 yurt. Neç bulaydı liyat bu? 7.000 az gün öt veriyoruz. 7.000 nah bölge çüşü veriyorsunuz. Variant verdir? Var. Numur da etin? 99'lik. 086. 66.26. Bir de arkanı açıp koyayım da gösterip koyayım da. Hop dostlar, şamol boşlanıp gitti bana. İşte şaşırlık bir eti yapıp biz eti var yapıp aslında. İçki halatları bana dostlar. Az yine tez rağa yapırız gerektirip sebep. Yağmurda kop yetmeliydi ya bizde. İlacı yok olan bir şekilde ya ki. Gazları bor, zapası külüş damkirat bor. Baba da kızı kıpasıyorlar, nomurda koyduk, Allah kaçı çıkarasılar. Sağda ez versin ki. Ama açıp olsa, fırsatlık hemen bunu yaptı. Motor halatları bana kör orasılar. Ya onu kalı yağırı çıkıp etmeyen, hancancası gitken. Sağ olasılar. Üzülen ihtiyat kılasılar ki yenge pazarlarda görüşkünce yağmuru boşladı bana dostlar daha olası bir an elbette bereke yağmuru dediği bir tane like basıp abone olup kovla kuvvetler durasılar indi. Assalamu alaikum abunacılar, assalamu alaikum bizi güzel tuğçular bana inşallah daroza hizmetlerini başladık. Kimler gidiyor kerek olsa ekrandaki numaralar gibi bir mola alaka geçiş korasılar Özbekistan'da bir yetkiziş o'rnatiş mutlaqo bepul garantiyalarimiz bor. Bizning kanaldan deyshalar chegirmalari bor. Ekranda turgan nomerlarda telegramlarimiz bor musofirdagilar uchun. Sog' bo'lasizlar, doroz olmoqchilar, yaxshilab ko'rib, tekshirib olishni maslahat beramiz. Bizda garantiya hamma yo'g'i bor.